O'qituvchini o'g'li bo'lsang nimalar bo'ladi? Hamma o'qituvchilarga laqab qo'yib xohlaganingcha ustidan kulasan, lekin hozir kimmi darsingdan takasoqol dars berdi? Kimni aytyapsan? Tarix ustozchi. Dadasi-ku jinni. Takasoqol. oyini darsida esa bu ahvol. Abdumannonov. Changash qalanmasdan to'g'ri turing, ko'ylagingizni qirq qilyapsiz. Oyiz bechara bu ko'ylakni qiynalib, o'lib yuvib dazmol qilsa kerak-a? Xo'p. Darsni boshlashdan avval hamma telefonlarni olib kelsa, mana men o'zimdan boshlayman. Dadangni darsida ba'zan ichingdagini aytib olishga imkoniyat tug'ilib qoladi. Ustoz, men telefonimni qo'ymasam maylimi? Nega? Mani telefonim yo'qda, uydagilar olib berishmagan. Ha, uyda ishdan qocha olmaysan, maktabda esa darsdan. Abdumannonov. Qayerga? Hozir. Dada eshitdingizmi, Rustul ustoz kelmabdilar o'shanga biz sekin, ha? Yo'q, kelmabdimi? Unda tez xonaga kiringlar, men dars o'tib olaman. Menimcha hamma o'quvchilar eng yomon ko'rgan narsa bu. Bolalar sinf fondiga hamma pul olib keldimi? Namuncha pul yig'urasizlar, yaqinda ham nimadirga yig'dik-ku. Bo'pti, qancha? 10 mingdan. 10 ming? Namuncha ko'p. 1-oktyabr yaqinlashganda esa Sardor, bitta san qolding. Berasanmi? Voy, insof bilan-da, yana nimaga? Ustozlik kuniga Nega shuni voqiliroq aytmaysan? Tak, nech puldan yig'yapmiz bolalar? 50 mingdan. 50 ming hech narsa bo'lmaydi, kamida 100 mingdan yig'ishimiz kerak. boshqa paytlari ota-ona seni sinfingga darsga kirgani uchun qanchalik xijolat bo'lsang, 1-oktyabrda bundan shunchalik xursand bo'lasan. Sovg'alarni o'zing olayotgandek ko'zing quvnaydi. Chunki bu sovg'alar qayerga borishini sen yaxshi bilasan va ularning ichidan albatta senga mos biror narsa chiqib qoladi. Aytgancha ustozlar, bayraminglar bilan. Maktabim